Assalomu alaykum, hurmatli tog'alar. Mana Rediskaga kecha sepib ketgan parnikka kelganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Barglarida unaqa o'zgarish juda ham ko'zga ko'rinarli darajada yo'q. Lekin mana bu yerda amofos bilan karbamidni bitta rабочий rastvorga solib aralashtirganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu amofos bilan karbamidimizda sepilgan dorimiz. Tomirlari qanchalik uzunlangani, bunisida umuman sepilmagan, bir chetidan olgan rediskamiz bo'ladi. Bu Max Grow ishlab chiqarilgan aminokislotamizni qanchalik tomirlari uzun bo'lganini, qanchalik rediskamiz qanchalik 2 kun, 3 kun ichida shunchalik rivojlanib, shunaqa kattalanganini ko'rishingiz mumkin. Xohlasa bu yerga hozir suv sepilgan ekan, yomg'irli tomchilatish orqali sug'orilar ekan. Suv sepilgani uchun kirib, bemalol xohlagan joyimizdan rediskasini olib, ko'rib, yeb, tanovul qilib ko'rsatmayapman sizlarga. Suv sepilganligi uchun ertaga kelamiz, yana bir chiroyli syomkalar qilib sizlarga taqdim etamiz, qanaqa rivojlangani, qanaqa o'sganlik darajasi. Hozir ob-havo darajasi bir 10 gradusdan 15 gradusgacha. Shunaqa ob-havo darajada bemalol sepib, ishlatib, dorilardan foydalansanglar juda ham o'zingizlarga yaxshi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin 3 kun ichida qanaqa darajada ekin o'zgarganligi. Sepilmagan, amofos bilan karbamid sepilgan tomirlari va Max Grow aminokislotamiz sepilganda. Max Grow'mizda 12 xil komponent bo'ladi. Sotuvda xohlasa bir 2 kunlar, 2 haftalardan keyin sotuvda bo'ladi. Har bitta tumanlardan xarid qilib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Agro.uz kanali.